Yaxshi o'g'irlab oldim. Так, endi bu yerdan surish kerak. Qishloqlar yaxshiyam mani tanimaydi. Agar bilib qoladigan bo'lsa, bu yerda uzoq vaqt qololmasdim. Так, Jo'xa kelyapti. Tezroq yoshirinishim kerak. Tezroq, tezroq. Ertalabdan mazza bo'lyapti ob-havo, lekin man, vah, quyosh yomon qizdiryapti. Nima qilsam ekan, a? Biror ish qilish kerak, judayam zerikdi odam. Так, qishloqda aylanayinmikan yo bilmam. Брат, uyimga kirmay, lekin xo'pmi? Так, man ketdim, qishloqni aylanib kelay bir. Xo'sh, qishloqda nima gaplar ekan, a? Birorta ham qishloq man bilan gaplashishni xohlamayman. Qaranglar, bir-biri bilan gaplashyapti uzoqdan turib. Va yaqinroq turib bir-biring bilan gaplash, bir-biringga eshityapsanlar. Man lekin birorta ikkalangni ham eshitayotganim yo'q. Ha, bilmasam. Так, bu yerda suv quduq bo'lgandan keyin suv bo'ladi. Shu uyni tuzatib olaymikan, a? Manga yoqayapti qanaqadir, zo'r uyga o'xshayapti. Lekin turishi g'alatida. Buni sozlashga juda ham ko'p vaqtim ketadi. Mer uydamikan, a? Bu yerda bir poylaylikchi. O, ish qilyaptilar, брат. Брат, ish qilyaptilar. Брат ga xalaqit bermaymiz. Ijod qilyaptilar, брат. Ya janob qishloqi, qandaysan? Yaxshimisan? Tinchmisan? Charchamayapsanmi? Assalomu alaykum, брат im, qalaysiz, zo'rmisiz, tinchmisiz, bardammi, baquvvatmi? Ha, judayam ajoyib. O'zing ham yaxshimisan? Ha, rahmat. Jo'xa, sen videoga qilsak, obunachilar bilan lekin salomlashmading. Ye, esdan chiqib ketibdi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan man Jo'xa va jigarlar, sizlar mani так, qaysi kanalimdaliklaringni bilmadim. Manimcha, Fix Jo'xa degan kanalimda bo'lsanglar kerak. Так, kanalga tez obuna bo'linglar. Obuna bo'lish knopkasini bitta bossasizlar, 5 ta kanal chiqadi. Hammasiga tirs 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 obuna bo'lib chiqinglar. Nimaga bunaqa deyapman, bilasizlarmi? Agar man mana shu 5 ta kanalga 1000 tadan obunachi to'plasam, bitta obunachimga 100 ming so'm подарка qilaman. Yo'q, menga ber o'sha 100 mingni. San menga 1000 ta obunachi to'plab bera olmaysan. Senga bermayman. Yo, iltimos, ber. Yo'q, bermayman. Короче, jigarlar, tez hamma kanalga obuna bo'lsin. 1000 ta obunachi bo'lgandan keyin 5 ta kanalda ham man o'zim Telegram kanalimga shunday konkurs qilaman. Aytgancha, Telegram kanaliga ham obuna bo'linglar. Video описания sida Telegram kanal turibdi. Так, agar video описания sidagi havola ishlamasa, shunday Telegram kiringlarda, Joha Uz TV deb yozsanglar, mani YouTube kanal, yo'q, Telegram kanalim chiqadi. Nima deding mana shu fikrimga? Qanaqa fikrdasan? To'g'ri, obunachilaringga pul bersang, balki senga obuna bo'lishar. Yo'q, man obunachilar bunaqa pastkash emas. Pul bermasam obuna bo'lishadi. Так, layk bosishni ham so'rab o'tirishim shart emas, layk ham bosishadi. Obunachilar, ko'ryapsizlarmi? Bular o'zicha bir nima desam ekan? Короче, pul bilan hamma narsa hal bo'lib ketadi deb o'ylaydi. Lekin sizlar obuna bo'lib qo'yaveringlar, men o'zim pul beraman sizlarga pul kerak bo'lsa agar. So'ranglar, "Jo'xa, брат, pul kerak, menga berib turing, 405 so'm qarzim bor yo biror nima olmoqchiman yo uylanmoqchiman" desanglar, men sizlarga beraman. Так, qishloq nimagadir bugun zerikarli. Ha, polizlar, poliz deganda, polizimni yig'ishtirib olishim kerak-ku axir. Che, polizimga ishlamayman, ancha payt bo'lib ketdi, hayronman. Так, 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 так. Polizda ko'ryapsizlarmi? Shuncha narsa. Vau, mazza ko'p. Hammasini yig'ishtirib olishni yaxshi ko'raman. Ye, баг, баг, баг. Minecraftning bagi bo'lyapti bu yoqda. Так, bitta olamiz ketmonchamni. Ana endi ketmon bilan чётко чётко qilib hammasini yig'ishtirib olamiz. Так, mana shu yerda nimadir qurish kerak lekin вообще. To'xtanglar-da. Baliqxona qursam bo'ladi. Mana yerda bitta kichkina ko'lcha bor, qaranglar. U чёткий da keldi. Lekin baliqni qayerdan olaman? Baliq topib kelish kerak qayerdandir. Eh, bilmadim, baliqni qayerdan olsam bo'ladi. Так, topamiz qayerdandir, baliq olib keltirmasam bo'lmaydi. Baliqxona qilsam, baliq sotsam bo'ladi житель larga kilosini, так, 100 dollardan sotsam, bir olishga 10 kilo oladiganlar 1000 dollar menga beradi pul. Так, boyib ketaman o'shanda, bitta чёткий mashina olaman. Mashina ham qanaqa mashina bilasizlarmi? 07 mi, 06 mi? Qishloqqa mos yo traktor olaymikan, bilmadim, o'ylab qoldim. Lekin menga ko'proq Laboga o'xshash yuk ortadigan mashinalar yoqadi. Ну, traktorga ham orqasiga прицеп qo'yib olsa bo'ladi. Нормальный bo'ladi. Yuk ko'proq ketsa kerak, bilmadim yana ham. Так, oldin haydab ko'rmaganman traktorni yoki haydaganmanmi? Eslatib yuboringlar, haydagan bo'lsam, balki oldingi videolar traktor haqida bo'lgandir. Manimcha, bitta videom traktor haqida bo'lgan. Lekin esimda yo'q, to'g'risini aytsam. Так, qaytarib ekib chiqish kerak yana. Mana shu narsa meni asabimni buzadi. Ya'ni olish va qaytarib ekib chiqish. Так, kartoshkalarni, sabzini joyiga ekamiz. Kartoshkani joyida sabzi, bug'doy joyiga ham sabzi ekamiz. Shunda bizda hosilimiz juda ham ajoyib va ko'p bo'ladi. Так, так, okey. Bo'ldi, нормально. Jigarlar, kimgadir agar reklama kerak bo'lsa, video davomida albatta Telegramda menga murojaat qilinglar. Telegram manzilim. Так. Kuchukcha yozasizlar birinchi, keyin Shohjahon pastki chiziqcha Tilov. Aytgancha, mani haqiqiy ismimga qiziqadiganlar ko'p ekan. Man haqiqiy ismim Jahongir yoki Javohir emas. Jo'xa o'z bilmadim qayerdan kelib qolgan, lekin haqiqiy ismim Shohjahon. O'sha oxiridagi Jahon joyidan kelib chiqqan Jo'xa o'z. Так, ana endiki, aytgancha, yoshimga ham qiziqadiganlar bor ekan. Yoshim 17 da. Bilmadim, balki man uylangan katta odam deb o'ylayotgandirsizlar yoki. Стоп. Стоп. Va yana bir marta стоп. Bu yerda nima bor? To'xtanglar. Men hozir kirib так fermamdan olgan narsalarimni joylashtirib chiqay. Что-то нереальный narsa turibdi bu yerda. Так, qo'yamiz. Так, окей. Aytgancha, men qaysi viloyatdanligimni ham bilmayotganlar bor ekan. Surxondaryo viloyatidanman. 70-75 Surqash deydi-yu. O'sha biznikilar o'shanaqa deydi. Так, biz 75 miz. Так, mana bu yerda nima bor? Men hayronman lekin. Так, что-то qanaqadir podval bor ekan. Так, nima bo'lishi mumkin tagida? Sandiq, Sandiqjon, Sandiqbek, Sandiqxon bor ekan. Так. Olmos 64 ta ya. Shuncha, buni qaranglar. Nima, men buni yoyib chiqdim. Так, bitta qilib qo'yaylik. Так, shuncha pul ha, bu menimcha merniki bo'lsa kerak. Mer har doim yo'qotadi va hujjatlardan bildim mernikiligini. Так, bularni hozircha shunday avval borib so'rash kerak. Agar merniki bo'lmasa, o'zlashtirib olish kerak. Так, chiqamiz. Chunki bu o'zlashtirib olishim sababi mani fermam tagidan chiqyapti. Так, bu yerga yopib qo'yish, yo'q, yopolmayman-da, lekin qizig'i. Mayli, bir amallaymiz, to'xtanglar. Mana shunday qilamiz. Bo'ldi, всё, mana o'zimni qiynab o'tiraman. Так, endi merdan so'rab kelamiz. Bu брат siznikimi deymiz. Yo ha deydi, yo yo'q deydi. Ya, assalomu alaykum, janob. Qalaysiz? Tuzumsiz, charchamayapsizmi ishlaringiz bilan? Yo'q, ey, o'zingchi, o'zing qo'ndingsan. Bo'ladi, normal. Короче, nima gaplar qishloqda? Hamma narsangiz joyidami? O'zingiz hamma narsangiz tinchmi? Ha, bu gaping bilan nima demoqchisan? Yo'q, endi aytaman-da, qishloqda o'g'rilar ko'p, nimadirlaringiz yo'qolmadimi? Yo'q, hamma narsam o'zimda. Ha, tushunarli. Nahotki shuncha vaqtdan beri nimadir yo'qotmagan bo'lsangiz? Yo'q, tushunmayapman sani. Rostdan ham hech nima yo'qotganim yo'q. Bu gaping bilan san nimanidir o'g'irlamoqchimisan? Yo'q, ey, xudo asrasin, man o'g'irlik qiladigan odam emasman. Ha, yo, просто aytdim-da endi. Ey, sizga bitta вызов tashlamoqchiman. Qanaqa? Kompyuteringiz juda ham zo'r, bilaman. RTX 5090 12 gigabaytli qo'ydirib olgansiz, lekin Minecraft o'ynamaysiz. Давайте Minecraftda bitta bosib yuboramizmi? PvP. Bilmadim. Az nimaga bilmaysiz? Siz zo'r o'ynardingiz-ku. Hozircha bilmadim. Lekin aniq bilaman kimlar zo'r o'ynashini. Ha, kimlar zo'r o'ynaydi? Sizlarni Strong Team'dagi jamoalaring bor. O'sha jamoadagilar zo'r o'ynaydi. Ey, aytgancha, obunachilari jahoni. Barchangizni Strong Team jamoasiga taklif qilamiz. Albatta, joylar cheklangan. Bemalol o'tib o'tirib oling. Joylar cheklangan dedim-ku. Ha, брат, unaqa gapirilmaydi, unaqa gapirilmaydi. Bo'pti, siz bilan valaqlashib o'tirganim uchun quyosh botyapti. Men borib uyimdagi ishlarimni ko'ray, bo'ptimi? Bo'pti, gaplashamiz. Aha, давайте. Rostdan ham hech nima yo'qotmadingizmi? Yo'q, yo'qotsam aytardim senga. Birinchi bo'lib senga aytardim, topib ber deb. Ha, mayli, mayli. Так, брат, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap, Joha? Borib uxlamaysanmi? Kech bo'ldi. Yo'q, uyqum kelmayapti. Qarang, короче, qishlog'imizda bir ikki kundan beri o'g'rilar paydo bo'lgandi. O'shanga nimadirlaringizni yo'qotmadingizmi mabodo? Yo'qotdim. Nima narsani yo'qotdingiz? Pulimni yo'qotdim. Qancha? 300 so'm. What the? 300 so'mni balki ishlatib qo'ygandingizdir. Yo'q, what the? Брат, nima qochyapsiz? Oyni qara, oyni chiroyligini yaqinroqdan ko'rmoqchi edim. Va, rostdan ham siz, брат, вкус emas, вкус ingiz dahshat ekan. U. Брат, endi nimani ko'rishga ketdi, hayronman. Брат, endi nimani ko'rishga keldingiz? Uxlamoqchiman, iltimos, tinch qo'y mani. Ziqib yording to'g'risi. Kechirasiz, ming bor uzr, mani kechirasiz. Mani kechiring, брат anim. To'g'ri, o'zi uxlash kerak kechasi. Men ham o'zi ko'chaga nima yuribman. Ha, брат eshikka qarab qoldi hali. Man qaytib kiradi deb o'ylayaptim, bilmadim. Ha, брат, man chiqib ketdi, eshitmaydi, gapirib o'tiribman. Tak kirib uxlash kerak o'zi, kech bo'lib ketdi. Lekin man uyqum kelmayapti, qaranglar. Shuncha narsa, bular qayerga yashirsam ekan? Bilmadim. Menda верстак bor-u. Mana shuni olmos blokni, olmosni o'ziga aylantirib yuboray. 1, 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 стак. What the, nima buncha? Buni man nima qilaman qizig'i? Ha, mayli, bir amallab biron narsa qilsam kerak. Tamam, pullar ham ko'payib ketdi. Men boyman, men boyman. Nima mashina olsam ekan? Hujjatlar nima ekan? Так, to'xtanglar-da. Hujjatlarni ko'rish kerak. Так, ochamiz. Man uyimni hujjatlarimi? Так, bunisi. Voy, rostdan ham mani uyimni hujjatlari. U qayerdan mani polzim tagiga borib qoldi, bilmadim u, lekin uyimda tursin uyimni hujjatlari. Так, ana endi o'tirib ozroq Minecraft o'ynayveray. Strong Teamda qani, kimlar onlayn ekan? Reddy online. Doim onlayn mana shu bola bor, bilasizlarmi bu nima? Bu g'irt, nima desam ekan? Nima deb videoda so'kish mumkin emas-da, bo'lmasa butun yer yuzidagi gaplarni aytib so'kardim. Так, hazillashdim, Reddy ukam-ku, ukam bo'lgani uchun ham so'kaman-da. O'zi ukalar urib-urib ishlashi kerak, bilasizlarmi? Так, nima bo'lgan taqdirda ham kanalga obuna bo'linglar, man uyqum keldi. Tushimda bilmadim, nimadir ko'ray. Короче, uxladim. Sog' bo'lasizlar. Свет ni o'chirish esdan chiqibdi. Ana endi uxladim. Paypog'imni yechmabman. Ana endi точно uxladim.